Payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom insonni g'azabi kelganda qalbida do'zaxdan bitta o't yonadi dedilar. Ko'rmaysanmi, o'sha paytda ko'zlari qizarib, bo'ynidan tagidan tomirlar chiqib ketadi, birovga baqirib asabi buzilgan paytda. Kim g'azabini yuta olsa, Alloh uchun g'azabini yuta oladigan bo'lsa, o'zini bosib yo'lda ketayotgandingiz, kimdir yo'lingizni qisib oldi, orqangizdan signal chalib oldi, ya'ni aytganimizdek yangi tuflingizni bosib oldi, yangi ko'ylak oluvdingiz, bir narsa to'kib yubordi ustiga, bilmay yuziga tabassum qilib g'azabingizni tiya olsangiz, uni jazolashlikka qudratingiz yetardi. Yo'lingizni qisgan shopirga shat to'xtatib, tushirib rosa ursangiz bo'ladi, kuchingiz bor, quvvatingiz bor. Lekin Xudo uchun, Alloh uchun g'azabingizni tiysangiz, yoki mana dasturxonda o'tirib, bittasi choy to'kib yubordi, kiyimingizga choy to'kib yubordi, to'yxonadan olib chiqib rosa ursangiz bo'ladi, kuchingiz yetadi. Lekin Alloh uchun yuziga qarab tabassum qilib, Xudo uchun g'azabingizni yutdingiz, yuziga qarab bitta kulib qo'ydingiz, ziyorat bo'lmaymiz. Kim mana shu ishni qiladigan bo'lsa, malaallohu yawmal qiyamati qalbahu rizon. Qiyomat kunida Alloh taolo o'sha bandani qalbiga rizoni to'ldiradi dedilar. Ya'niki shunaqa ne'matlar beradi o'sha bandaga Parvardigor olam. Qiyomat kunida o'sha bandani rozi qilib ag'iga o'tkazib yuboradi deganida. O'zimiz soddaroq tilda aytib. Alloh taolo u bandani ajri endi Allohning zimmasida bo'lib qoladi. Qiyomat kunida aynallazina ajruhum alalloh. Ajrlari, mukofotlari Allohning zimmasida bo'lgan zotlar qani deb nido qilinar ekan. Kim ular desa, g'azabini yutgan bandalar. G'ashi kelganda, achchig'i kelganda va o'sha g'azabini bitta insonga o'tkazishlikka qodir, uni jazolashlikka qodir, o'rtog'ini yoki o'sha bitta zaifni jazolashlikka qodir, lekin o'sha g'azab paytida yutib, o'zini bosib, Xudo uchun kechirib yubordi haligi banda. Ana o'shalar, ularning ajri Allohning zimmasida bo'lgan bandalar. Qani shu zotlar? Odamlarda ichidan bir toifa turar ekan, behisob jannatga kirar ekanda shular. Alloh taolo ularning ajrini berar ekanda.